Selamat olaysan, selam, sağ ol Muhammed dostum. Canın sağ olsun. Şimdi targıt bulup yüresen ama hayırlı işin başında yüresen. Sana lakıda rahmet. Canın sağ olsun. Ben şu abi yine bir koşu veremem yeri geldi dayım. Hoş koşuldu. Hem mekime karasan abi taze at olgan size Muhammed Sırazi'de bu eti yine tazaladık adını dedi. Vakatta toyda. Yamaydı. Gelip dedi bir bürünce yemedin taraf dedi. Taze adını içtin mi dedi yok mu? Muhammed Sırazi'ydi. Hem beye dedi. Keşke yardım dedi. Şimdi sen Muhammed Sırazi'ydi. Yaş sağ koysunlar dedi. Yaxşı marmuvaş, sağlıklı yaxşı mı? Vallahi sağ mı? Bayramlar bilen çakamızla işte yaxşı mı? Harman. Ay var o. Tamam. Halk artisti şu an. Acaba ama sanırım bayramlar bilen. Hayat çıkan yayından. Ana. Üstadların izdası artık egenin ama rapslerini, uzun kurulan mehnetlerini, halka sarılmış arasında yapıyor. Sağ olasınlar, selamet olasınlar. Ha bayramlar bura. Saat yaxşı mı çakalım? Harman. Ama sağlamızla. Selamun aleyküm. Atacağım bir akşamız. Başka razı. Sağlıklı akşam. Canım bir akşamız bayramlarla. Ama sonra mısın? Sağlıklı akşam. Size bir tarihte kaldırın ha. Al. Hacı bu. Akşamız sağlıklı akşam. Moza bu. Kevene. Özüyen çakalım. Ama sana mısın sağlıklı akşam? Özünüzden. Ana Xudo qalasa o'rtoqlar ko'rib turganlaringizda Xorazm viloyati Madaniyat bosh boshqarmasida mana qayta ta'mirlash ishlari tugatilgan munosabati bilan Xudo qalasa shu yerda hozir ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Yaxshimisizlar? Xalqlar sog'lik, yaxshimi chakkamiz? Ishlar yaxshimi? Ben mikrofon zor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Namazlarni sog'lik, yaxshimi? O'zingizga chakkamiz? Kayfiyat yaxshimi? Muborak bo'lsin, yangi imorat. Rahmat, sağ olasın. Bir yakta olsun yine. Xudo qalasa xalqimizga endi Xorazm viloyati madaniyat boshqarmasining qayta ta'mirlangan holatida hozir Xudo qalasa ochilgan. Dan keyingi holatlari bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bayram munosabati bilan Xudo qalasa shu yerda ochilish marosimi bo'lib o'tadi bugun. Hozir. Keyin Xorazm viloyati Navro'z bayram saylarini Xudo qalasa davom qildiradigan yerlarni yana joylashtirib boraman, ko'rib boraverasizlar sizlar. Bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Hammangizga sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik, oilangizga baxt-saodat tilayman. Bir narsa, shundan bir ajoyib kayfiyatda qolganini ko'rdingizlar o'zingiz. Respublikada mening binom yo'q, madaniyat markazi ham yo'q. Bu hurmatli prezidentimizni Xorazmga bo'lgan hurmati. Shu topshiriqlar asosida Jo'rabek Rahimovichni haqiqiy o'zimdan ham eslatib chiqib, shundan bir go'zal bir kashana bo'ldi. Bu yerda Xudo qalasa juda ko'p tadbirlar bo'ladi, juda ko'p xizmat kuzatgan xalq artistlari chiqadi. Shundan bir ajoyib qilib o'tkazali, tadbirni shu kayfiyat bilan Navro'zdan o'tkazib, uyimizda yaxshi kayfiyatda boramiz. Sizlardan iltimos, hozir bizga sog'lik, omonlik.
Assalomu alaykum. Ana hurmatli azizlar, ko'rib turganlaringizdek Xorazm viloyati madaniyat boshqarmasining qayta ta'minlangan holatlarini ham hozir xudo xolasa ochilish marosimlari bo'lib o'tdi. Mana viloyat Xorazm viloyat hokimimiz Jo'rabek Rahimov o'zlari kelib, shu yerda xalq artistlarimiz hammasi qatnashib, shu yerda ochdik. Xudo xolasa endi sizlarga joylashtirib boramiz. Bu yog'i endi qo'shaloq bayramlari ulanib ketdi. Uyingizda yaxshi kun, to'ylar, xursandchiliklar davom qilaversin azizlar. Endi xudo xolasa bugungi Navro'z jarayonlaridan hamma tumanlarida bo'lib turgan konsert dasturlarini sizlarga joylashtirib boraman. Sizlar kuzatib davom qilib, layklarni bosib do'stlarga tarqatib turinglar azizlar. Biz xizmatdamiz sizlar uchun. Sog' bo'laysizlar. Ha, Xorazm go'zallari, xormonglar. Bayramlar bilan. Sog'misizlar? Ay, malades. Sog' yurgaysizlar. Ha, kelinglar mehmonlarga kelinglar. Yaxshimisizlar? Başkaça boyadır Cora. O iş mi diyeceğim Dur geç bir yuva yolunda. Kumlu yol kurulayadır kum. Bu yol Özbekistan'da birinci kumlu yol hesaplanadı. Olsa bize de Xorazm'da kurulayadır. Hey Balakara Cora. Ürgenç Halkara Aeroportundan doğru Yuvaca Katı'dan elektrikleştirilen demir yolun kurulayadır. Her gün bir yengilik var bu yurtta. Bu yengilikler Xorazm için katta bayram oldu. Hazır Xorazm kumu. Ona pislikimize göz değmesin. İlayim yurtlu katteleri aman bulsun. Hırslıkımıza göz değmesin. Ana şunda hımmının kette sayılanı. Ünlü bayramla ötüremiz akır. Sayılı hamme tayyar mı? Sayıldı başladık. Mehirbeler yerine Dekan Ketman'ın alır Mehirbeler yerine Dekan Ketman'ın alır Navruz geldi yeline Kutkaya gelsin saçı Navruz geldi yeline Kutkaya gelsin saçı
Yigirma Ankara. Basın. Bayramlar bilan.
Muratcan bayramla bura. Sağlıklı yakışım mı bayramla bura? Ay baro olsun. Özün yakışım ballasa mı? Bayramlarınız mübarek. Vallahi aylandırmışsınız bayramda. He, aman boğaysız, sağ olasın Muratcan bir yakışı yiyitsiz. Şuraya baktığına sağ olasınız. Bunda yine bir yakışı üşemeyen hamluk yine. Abi tamam şurada. Şirazi, nesiz? Rahmet. Bayramlar bilen. Rahmet özünüze. Olmasanız bayram bo'lmaydi. Ana kara. Ne şöyleniz bana. Ha yukarı. İşte bu kanından almayız daha günden görünürüm. Bayramla bile. Bayramlar bilan tabriklaymiz. Evet sağ olun. Kanalınızı almaya. Ahmet Özen'in demişler. Sağ olun. Şey falan düşürüp verin. Oldu yine. Şöyle bir şey. Sen bana kime diyeyim onu?
Selamun aleyküm, bayramlayız. Ana hurmatli azizlar, ko'rib turganlaringizni Xorazm viloyati Madaniyat boshqarmasining qayta ta'minlangan holatlarini ham hozir xudo xolasa ochilish marosimlari bo'lib o'tdi. Mana bular hokimimiz Jo'rabek Rahimov o'zlari kelib, shu yerda xalq artistlarimiz hammasi qatnashib, shu yerda ochdik. Xudo xolasa endi sizlarga joylashtirib boramiz. Bu yog'i endi qo'shaloq bayramlari ulanib ketdi. Uyingizda yaxshi kun, to'ylar, xursandchiliklar davom qilaversin azizlar. Endi xudo xolasa bugungi Navro'z jarayonlaridan hamma tumanlarni bo'lib turgan konsert dasturlaridan sizlarga joylashtirib boraman. Sizlar kuzatib davom qilib, layklarni bosib do'stlarga tarqatib turinglar azizlar. Biz xizmatdamiz sizlar uchun. Sog' bo'laysizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'stim Og'abek, mana bugungi bayram farqida ustoz shoir sizlarga bir navdimiz endi Alloh taolo bir nazar tushgan insonlarsizlar. Bir ustozning shoirlari sizlar bir yaxshi niyat fikrlaringizni bildirib o'taverasizlar bugungi ulug' ayyom kunida, Xorazm viloyati bayramida. Ahmadjon, ammo qaytaman. Bir chiroyli ishlarni qilib yuribsan. Bugun ajoyib ayyom bugun. Albatta hayit bayramlar, Navro'z ayyom, yangilanish mana ajoyib yurtimizda chiroyli tinchligimiz bor, ajoyib bayramlar yarashib turibdi. Doim mana shu bayramlar bardavom bo'lsin. Hayit bayramlardan ko'psini ko'rishlik nasib aylasin. Mana shu yurtimizni tinchligini saqlab turgan hurmatli yurtboshimiz, atrofidagi rahbarlar sog'-omon bo'lsin. O'tganlarimizdan Alloh rahmat qilsin. Ustozlarimizni, mana bugun sen har moq ustozimizni ortga ekanni davom qildirib, mana xalqimizga hech qachon abadiy qilib, mana shu kanalingda hamma yerda shuni davom qildirib yursa, senga sog'lik, omonlik tilayman. Rahmat. Biz hammamiz shu bir ustozi shogirdlarimiz. Xudoyim barchasini ham Alloh rahmat qilsin, shularni sana yo'lni bersin. Mana shunday mana go'zal buyuk bir maskan ochilyapti yurtimizda. Madaniyat markazi bu
Hali hiç bir vilayette bunaqangi menimcha medeniyet merkezi yok. Bunu şimdi şaraitlerini yaratıp bergen bizim yurtboshimizga, qolaversa biz Xorazm viloyat hokimimize, Jo'rabek Rahimovga ming bora rahmat sanaylik Alloh nomidan barcha doim salomat bo'lsinlar. Biza yili yurtda xizmat qilib hech qachon charchamaylik. To'y bayramlar ko'p bo'lsa biza xizmatda bo'lamiz. Rahmat. Endi hamma gapni aytdingiz, hamma niyatlarni aytdingiz ustoz. Qo'shimcha qilish keyin bayram ikkala bayram qo'shaloq bayram barcha eldoshlarimizga, yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Yine bugün Roza-i Ramazan ayına mana oxirgi kuni. Ilohim shu oyda tutgan ro'zalarimiz, qilgan ibodatlarimiz Alloh taoloning dargohida lekin ko'z mustajob bo'lsin. Kelasi yil Roza-i Ramazan oylarini, kelasi yil Navro'z bayramlarına Xudoyim shu tanasihatlik, vaqt chog'lik bilan, xursandchilik va hamjihatlik bilan yetmaklikni Allohning o'zi hammamizga ro'za nasib etgan bo'lsin. Ustozlarni esladi, ustozimiz ustozimiz Allah rahmeti. Nafaqat ustozimiz barcha ustozlar kamida ustadan tutib, hammasini Xudoyim makonlari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Shularning yo'llarini, izlarini bargay bizlar ham Xudoyim. Salomat bo'laysan, sanam sog' bo'l Muhammad do'stim. Joning sog' bo'lsin. Shunday targ'ib qilib yurasan, ammo xayrli ishni boshida yurasan. Sana alohida rahmat. Joning sog' bo'lsin. Ben şuna bir yine bir koşumça koşuveren yeri geldi dayım. Hem mekime karasan Ağa Bey taze at koygan size Muhammed Sırazi'de bu eti yine tazaladık zaten öderdi. Bu vakatta toyda. Yamayın. Gelip dedi bir bürüncem yemedin taraf dedi. Taze at mı? İçtin mi dedi yok mu? Muhammed Sırazi'ydi. Hem beye dedi. Keşke adam dedi. Şimdi sen Muhammed Sırazi'ydi. Yaxşı sağ koyasınlar dedi. Yaxşı marmuvaş, sağlıklı yaxşı mı? Vallahi sağ mı? Bayramlar bilen çakkamızla. İşte yaxşı mı? Harman. Hay var o. Sağ mı balaş? Halk artisti şu an. Acaba ama sarımız bayramlar bilen. Hayat çıkan yayından. Ana. Ustadlarının izdası artık ekanı, ama zaptlarını, şunu kurgan mehnetlerini, Atacan Okut'un yanında yürüyorum. Yap yok. Sağ ol, selamet olsun.